Men tinglayman va unutaman. Men koraman va eslayman. Men tushunaman va tushunaman. Konfutsiy. Qayerga bormang, yuragingiz bilan boring. Konfutsiy. O'zingizdan ko'p narsani talab qiling va boshqalardan ozgina narsani kuting. Shu tarzda siz o'zingizni muammolardan qutqarasiz. Konfutsiy. Og'riqni his qilishimiz kerak, ammo uning zulmi ostida cho'kmaslik kerak. Konfutsiy. O'zingizni hurmat qiling va boshqalar sizni hurmat qiladi. Konfutsiy. Hamma narsaning go'zalligi bor, lekin hamma ham buni ko'rmaydi. Konfutsiy. Xato qilsangiz va uni tuzatmasangiz, bu xato deb ataladi. Konfutsiy. Biron narsani o'rganmasdan kitobni ochib bo'lmaydi. Konfutsiy. Barcha javoblarni biladigan kishi barcha savollarni bermagan. Konfutsiy. Zulmatni la'natlagandan ko'ra sham yoqish yaxshiroqdir. Konfutsiy. Hamma narsani me'yorida bajaring, hattoki o'zingizni moderatsiya qiling. Konfutsiy. Hayot juda oddiy, ammo biz uning murakkab bo'lishini talab qilamiz. Konfutsiy. Nafrat kuchayganda uning oqibatlari haqida o'ylang. Konfutsiy. Millatning kuchi uning yaxlitligidan kelib chiqadi. Konfutsiy. Agar kelajak haqida taxmin qilishni istasangiz, o'tmishni o'rganing. Konfutsiy. Yuqori darajadagi odam nutqida kamtarin, ammo harakatlarida ustun turadi. Konfutsiy. Muvaffaqiyat avvalgi tayyorgarlikka bog'liq va o'sha tayyorgarliksiz muvaffaqiyatsizlik bo'lishi aniq. Konfutsiy. Bizning eng buyuk shon-sharafimiz hech qachon tushmaslikda emas, balki har qulaganimizda turishdan iboratdir. Konfutsiy. Nafrat qilish oson va sevish qiyin. Bu narsalarning butun sxemasi qanday ishlaydi? Barcha yaxshi narsalarga erishish qiyin va yomon narsalarga erishish oson. Konfutsiy. Haqiqiy bilim bu o'z johilligi darajasini bilishdir. Konfutsiy. Bilishini bilgan va bilgan kishi dono odam. Uni kuzatib boring. Konfutsiy. Bilmaydigan va bilmasligini bilmagan kishi ahmoqdir. Uni qo'ying. Konfutsiy. Oddiy odam g'ayrioddiy narsalarga hayron qoladi. Aqlli odam umumiy joylarni hayratda qoldiradi. Konfutsiy. Qalbda yaxshilik bo'lsa, fe'l-atvorda go'zallik bo'ladi. Konfutsiy. Fe'l-atvorda go'zallik bo'lsa, uyda xotirjamlik bo'ladi. Konfutsiy. Agar
Uyda xotirjamlik bo'lsa, xalqlarda tartib bo'ladi. Konfutsiy. Xalqlarda tartib bo'lsa, dunyoda tinchlik bo'ladi. Konfutsiy. Yuqori darajadagi odam xavfsiz joyda dam olayotganda kelishi mumkin bo'lgan xavf-xatarni unutmaydi. Xavfsizlik holatida bo'lganingizda halokat ehtimolini unutmang. Konfutsiy. Yuqori odamning hayoti tartibda bo'lganda u tartibsizlik kelishi mumkinligini unutmaydi. Konfutsiy. Olim oltin va nefrit qimmatbaho buyumlar emas, balki sadoqat va iymon deb biladi. Konfutsiy. Shamolda egilgan yashil qamish bo'ronda sindirilgan emanga qaraganda kuchliroqdir. Konfutsiy. Pashshani o'ldirish uchun to'pdan foydalanmang. Konfutsiy. Qoidalarni buzmasdan yuragimga ergashdim. Konfutsiy. Hech qachon o'qish yoki boshqalarga dars berishdan charchamang. Konfutsiy. Oddiy odam g'ayrioddiy narsalarga hayron bo'ladi. Konfutsiy. Haqiqatni biladiganlar uni sevganlarga teng kelmaydi. Konfutsiy. Har bir tabassumning orqasida tishlar bor. Konfutsiy. Shamol esganda maysa egilib qoladi. Konfutsiy. Haqiqatni biladiganlar uni sevganlarga teng kelmaydi. Konfutsiy. Har bir tabassumning ortida tishlar bor. Konfutsiy. Shamol esganda maysa egilib qoladi. Konfutsiy. Aqlingizni haqiqat tomon tuting. Fazilatni ushlang. Yaxshilikka ishoning va dam olishni san'atda toping. Konfutsiy. To'g'ri bo'lgan narsaga duch kelganingizda buni qilmaslik jur'atsizlikdir. Konfutsiy. Agar so'zlarning kuchi noma'lum bo'lsa, ko'proq narsani bilish imkonsizdir. Konfutsiy. Agar rostgo'y bo'lsangiz, odamlar sizga ishonishadi. Konfutsiy. Qat'iy bo'lsangiz, natijaga erishasiz. Konfutsiy.